Avvalan bora assalomu alaykum. Sizlar bilan kamina Hamra Kulov Murolim. Siz O'zbom TV kanalini tomosha qilmoqdasiz. Aziz obunachilar, hozir TikTokdagi video rolikni ko'rib, bambit qilib, sizlarga yana murojaat bilan chiqyapman. Karoche, TikTokda yana millatparastliklar mashiramga keldi. Va o'zimi kommentariyamda ham ba'zilar, "O' Qirg'izistonlisan, O'zbekistonda nima qilasan? O' O'zbekistonlisan, nima Qirg'izistonda nima qilasan?" Karoche, apridilism, apridilism degan gaplar juda ham ko'p bo'ladi. Shundan kelib chiqib turib aytaman, hozirgi kunda bitta video rolikka ko'zim tushdi. Ko'rishlar mumkin. PUBG Mobile, aziz obunachilar, men ham o'ynayman PUBG'ni, lekin hozir ko'zingizlarda oldida shu itdan bo'lgan PUBG Mobile o'yinini o'chirib tashlayman mana. E'tibor beringlar. Ko'rinyaptimi, ko'rinmayaptimi? Mana PUBG udalit. Okay. PUBG o'chib ketdi, PUBG o'chib ketdi. Nimaga PUBG'ni o'chirganimiz sababi İki davlatni orasiga bir qora misha tushsa, bu qora mishada otib o'ldirish kerak-da. Mana xuddi shunday men PUBG'ni otib o'ldirdim. PUBG agarda o'zbekni qirg'izga, qirg'izni o'zbekka qarshilasa, menga bu o'yin yoqmaydi. Lutsha. O'zi 3-4 oy oldin ham PUBG'ni harom deb chiqayotgan o'sha insonlar endi yakuba bitta-ikkita animatsiyaga, tipa na kolenya o't chizish animatsiyalarga O'zbekistonda bayrog'ini qo'yib, Qirg'izistonda bayrog'ini qo'yib, qanaqadir propaganda qilishmoqda. Ikkinchidan buni O'zbekistonlik akalarimiz ham ko'radi, nimaga u bizni qiladi? Birinchi o'zi Qirg'izistonda o'shlik, o'shdan o'zbek akaxon qilgan ekan buni. Ishonmaysizmi? Ko'rishinglar mumkin. Assalomu alaykum Murolim aka, qalaysiz? Yaxshimisiz? Aka, u akkauntni birovga berib yubordim-da, o'sha akkauntdan chiqarib qo'yibdi. Hozir o'zimga qaytarib olib, hozir udalib ko'rdim u videolarni. Просто jinday tushunmovchilik bo'lib qopti-da. Birov chiqarib qo'yibdi-da. Bitta bratchkamga berdim, o'sha chiqarib qo'yibdi u videoni. Hozir udalib ko'rdim uni. Men o'zim obunachimga chiqdim. Оказывается, men obunachim ekan. Оказывается. И keyin chiqdim. Как это так? Sen o'zing Qirg'izistondasan, lekin millating o'zbek. Nimaga sen o'zbek qirg'izni propaganda qilasan? Yaqinda koronavirusda bo'lgan epidemiyada qanchalar yordami tegan bu O'zbekistonni Qirg'izistonga? Yo bo'lsam, Qirg'iziston qanchalar suvni O'zbekistonga berib turadi, yordami tegadi bir-biriga. Ittifoq, do'st yillar davomida, yaqinda 10 yildan keyin 10 yildan oshiq do'stlik yopiq holatida ham 10 yildan tasavvur qilinglar. Do'stlik ochilganda qanchalar mehmondo'st bo'lgan bu deb, to'g'risi men hayratda qoldim. Ikkigin yozdim. Bilasizlar, Bishkekda yurgan paytimda ham men nima, Shavkat Buxarskiyni eslasanglar, Qirg'izistonda yurgan paytim. Shavkat Buxarskiy o'zbeklarni na kolenya deganda ham, qirg'izlarni ham, o'zbeklarni ham bir-biriga shunday olib chiqqanman. I hozir ham bu endi birorta inson na kolenya o'tkizdi deya olmayman. No. Qirg'izistonlik o'zbek akalarimizga hayron qolaman. Millati o'zbek, lekin nimaga O'zbekistonni yomon ko'radi? Kommentariyada yozib qoldiringlar. Agarda bir yaxshi bir komment o'chibga ko'zim tushsa, men shu haqida video qilishga ham tayyorman. Qirg'izistonlik o'zbeksiz siz. Bilaman, Qirg'izistonda milliondan oshiq o'zbeklar bor. 7 million aholisi bo'lsa, hozirgi kunda adashmasam 1-2 million o'zbekda. Endi statistikada to'g'ri informatsiya yo'q, lekin o'zbeklar bor. No, nimaga O'zbekistonni yomon ko'rasiz? Yo, Qirg'izistonni yaxshi ko'rishingiz siz haqqingiz, chunki siz o'sha yerda tug'ilib o'sgansiz, siz o'sha yerda fuqarosiz, lekin O'zbekistonni yomon ko'rishingiz meni yakuba hayron qoldiradi. Chunki men Qirg'izistonda ham, O'zbekistonda ham yashamaganman. Yoshlik umrim faqat Rossiyada o'tgan, kak musofir. Qirg'iziston O'zbekistonga kak bitak o'zga mamlakatdek qaraganman. No, mana hozir kelib yashayapman, lekin sizlarni tushuna olmayapman. Nimaga siz O'zbekistonni yomon ko'rishingiz? Yo, nimaga O'zbekistonliklar Qirg'izistonlik o'zbeklarni yomon ko'rishini?
Men aklımga sig'dira olmadim, to'g'risi. Agarda sig'dira olgan bo'lsa, siz kommentariyda yozib qoldiring. Shaxsan men uchun qiziq. Ay, kerak bo'lsa ответ video rolik ham chiqarishingiz mumkin. Har bir so'zingizga men kafolat beraman, javoblarim tayyor. Chunki 2010-da, 2015-da, 2016-da, 2017-da qanchalar bizga bir-birimizga ittifoqligimiz yaxshi bo'lganini siz o'zingiz bilasiz. Qanchalar bir-birimizga yordamimiz deganini siz ochividno internetga bitta tersiz ham chiqadi. O'zbek-qirg'iz qanchalar do'st ittifoqligini siz bilasiz. Meni aytishimni keragi ham yo'q. Lekin hozirgi o'sayotgan yoshlarning qilig'i meni hayratda qoldiryapti. To'g'risi. Siz o'zingiz oldin chegaradan o'tib ko'ring. O'zbekistonga kirib, O'zbekistonda yashang. Mana men Qirg'iziston blogeri yo O'zbekiston blogeri boshqa davlatlarda yursam-da, O'zbekiston ham, Qirg'iziston ham men uchun birdek. Bemalol yuraman. Menda yashasangiz, endi men o'zimni primer qilib aytayapman. Menda yashasangiz, sizni Qirg'izistonda ham hurmat qilishadi, O'zbekistonda ham. Millatingizni sizga farqi yo'q. Siz musulmonsiz, xolos. Siz uchun shu narsa eng vishiv sevo. Shunaqa obunachilar PUBG deb hozir o'zbek qirg'izni yomon ko'rishi, qirg'iz o'zbekni yomon ko'rishi eng abidnisi bilasizmi nimada? O'sha video rolikni chiqargan bola ham o'zbekligida. Bir qirg'iz tug'am TikTok blogeri chiqyapti. O'zbek akalarim, ukalarim deyapti. O'zi qirg'iz tug'am bola. Qirg'iz millatiga tegishli odam aytyapti. Bu o'zlaringdan, bu o'zbek o'shli bola ekan deyapti. Ha Mansur sen ko'rsatding ha menga shu video rolik. Agar topsam men albatta ko'rsataman, agar topmasam iltimos Telegramga tashavaringlar. Agar qo'ymasam video rolikni sizlar topa olmaganman. Lekin men shaxsan u video rolikni ko'rdim. Qirg'iz bloger chiqib aytayapti, bu o'zlaringdan deyapti. Lekin men O'zbekistonni juda ham yaxshi ko'raman. Toshkent City'de yursam qirg'izlar keladi Qirg'izistondan. O'zi mana har kechasi chiqamanda Bishkekdan kelganlar bor 01 regionda, 02 O'shdan kelganlar bor, Qizilqiyadan kelganlar. Halilar bilan ko'rishamiz, o keldinglarmi, yurish ko'kchaga olib kelib, osh yediramiz, u qilamiz. O'zlari xohlamaydi, lekin ular kelib Toshkent City'de birinchi bo'lib Toshkent City'ga kelishadi Qirg'izistondan. Toshkentni ko'rib damalib ketishgani kelishadi. O'zingiz ham masalan, O'shli akalarimiz Anjonga damalgani kelasizlar u. Ko'k nima cho'ntagidan osh yeb, bo'yin go'sh yeb kelgan kelasizlar, lekin nimaga yomon ko'rasizlar bir-biringizni? Masalan, O'zbekistonlik akalar Issiqko'lga damalgani borasizlar, yo'qmasam Qirg'izistonda tog'lariga chiqqani borasizlar, to'g'rimi? Qarindosh urug'ilar bor. Nima bor bir-birimizni yomon ko'rib kommentariyada absurd qilish. Shunaqa aziz obunachilar, fikrlarimdan o'z mulohazangizni, komment fikrlarimni eshitdingiz. Va o'zingizning fikringizni ham kommentariyada yozib qoldiringlar. Albatta, menga juda ham qiziq bo'ladi. Qirg'iz tojik bilan urushi, tojik o'zbek bilan urushi, o'zbek qirg'iz bilan urushi bu avloddan avlodga qanaqadir epoxa bo'lib kelyapti. Lekin siz bilan biz yoshlar, adashmasam ovozim bor-a Mansurbek? Siz bilan biz yoshlar kelajakni o'zgartirishimiz mumkin. Qirg'iz tug'anlar ham ko'rayotgan bo'lsa kerak. Kelinglar, millatparastlik o'sha yetadi. Bizda avlodlarimiz o'sha millatparastlik bo'lib bo'lgan. A biz to'xtaylik shu yerda. Siz bilan biz mo'min musulmonligimizni, din qanchalar rivojlanganini unutib qo'ymaylik. Omad silkas kommentariyada. Kelgusi video roliklarda ko'rishguncha, ha, xayr, sog' bo'ling, omon bo'ling. Mana Murolman O'zbekistonli, men Qirg'izistondanman, to'g'rimi? O'zbekistonni qaradan eding? Toshkentdan. Yo'q, qayerda tug'ilgansan? Qashqadaryoda. Yo'q, Anjonda. O'zingiz o'tgan kuni qizingizga nima dedingiz? Anjonliman dedingiz. Ha, aytiladi. Yo'q, qameraga qo'y. Yatib yo'q. Takansa qo'yaman. Shunaqa aizlar, hazil-huzul, xayr.